Salom kanal a'zolari, oldingi videoda sizlar menga kommentda so'ragan videoni qilishga qaror qildim. Ya'ni bitta kadrda aynan bitta insonni 2-3 xil qilib ko'rsatish, ya'ni egizak, 2 egizak yoki 3 egizaklik bo'lsa, shunga o'xshash kadrlarni qanaqa amalga oshirilishi haqida bugungi videoda ko'rib o'tamiz. Hop, endi boshladik. Sekund sochamiz. Full HD 30 FPS, okay. Bundagi eng asosiy tasvirga olish jarayonida qo'yiladigan talab mana kadrni uzmagan holda, ya'ni tasvirga olayotgan kameralarni iloji boricha bitta stativga o'rnatib qo'yasizlar, uni umuman qimirlatmasdan o'sha turgan joyda. Misol, ushbu videoda bir marta men o'rtada o'tirib zaps qilib olganman. Orada 2-3 minut ust kiyimimni almashtirib olib kelib, yana bu yerda xuddi o'sha joyda kamerani umuman ozgina bo'lsa ham qimirlatmasdan o'tirib, yana tipa o'rtada gapirayotgan odam gapini eshitayotgandek harakat qilganman. Keyin yana bor ustimni almashtirib, yana bu tarafga kelib o'tirib, yana bu o'rtadagi odamni gapini eshitayotgandek bo'lganman. Ikkita yonimda o'tirgan odamni o'tkazganim sababi orada ularga bir-bir qarab qo'yishim, ya'ni kadr realni chiqish uchun baribir odamni, yo'q odamni tasavvur qilish qiyin. Shuning uchun bor odamni ko'ziga qarasa, qak shu o'tgan kadrda o'zimni yana qo'yib yuborsam, xuddi o'zimga o'zim gapirayotgandek bo'ladi, ya'ni sal bo'lsa ham ancha realniroq chiqadi. Xo'sh, birinchi kadr. Birinchi kadrda gapirgan joylarim. Hop, mana bu videoni oldik. Birinchi videomiz tayyor. Ana endi ikkinchi. Mana bu yoqqa kelib, kiyim almashtirib kelib o'tirganman. Bu video ham tayyor. Bu videoni ustiga qo'yamiz. Eng birinchi asosiy gapirilayotgan videoni qo'yamiz. Keyin ustiga undan keyingi qo'yishimiz kerak bo'lgan egizak kadrlarni qo'yamiz. Mana qo'ydim. Ya'ni keyin 3-chi kadrni qo'yamiz. Uchinchi kadrni ham qo'ydim. Ana endi kadrlar bilan ishlash boshlaymiz. Misol, eng tepadagi videoni yopib turamiz, buni yopamiz buni. Mana asosiy bizda pastdagi video qoldi. Xo'sh, endi hamdam xato bo'lib qolgan ekan, hamdam kiyim tushib qolgan. Mana bu kiyim, bu juda katta xato hisoblanadi. Kiyim hamdam qolib ketgani, shuni men kadrda to'g'rilab yuborganman. Buni hozir qanaqa qilganimni ko'rsataman. Xo'sh. Mana endi ikkinchi kadrimizni ochamiz. Mana bu yerda eng kerakli bu yerda o'zimni qirqib olaman. Buning uchun effect controls ga o'taman. Effect controls dan buni chizadigan pen tool yordamida mana qilib bundan kerakli qismini belgilab olaman. Bu fitni sal uzoqlashtiramiz. Mana uje men ko'rinishni boshladim. Bu degani maska yaxshi ishlayapti degani emas. Masalan, videoni bossak, endi fit qo'yamiz va bitta mask feather orqali kadrni chetlarini yumshatamiz. Mana men maskada ko'radigan bo'lsak, mana mask feather sal oshiramiz, kadrni yumshatamiz. Ya'ni bir-biriga hamohang tarzda gradient bo'lib o'tib ketish uchun kadr bilinmasdan. Mana. Hop. Bu video tayyor. Endi tepadagi videoni ochamiz. Tepadagi videoni ham xuddi shu effect controls ga o'tib, men bitta pen tool olib, bitta o'zimni chizib olaman. Yana uzoqlashtirib olamiz. Mask feather oshiramiz ozgina. Videoni fit qilib olamiz.
Xo'sh, mana endi e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana mahmudni biz mask feature berganimiz uchun aynan bizda maskga bor joyi qorayib qoldi. Bu degani kameraning yorug'ligi o'ynagan ancha-muncha. Shu uchun iloji boricha uni bilinmasligi uchun doskaga taqab, undan kesib o'ramiz. Bitta nuqta qo'yish buni. Va mask vizorni ham ancha-muncha oshirib o'ramiz. Mana endi ko'ramiz. Mana endi xuddi boyagi narsa bilinmay ketdi bu yoq qororoq bo'lib, bunga ulanib ketdi doska qismiga. Mana. Xo'sh, videoyimiz bo'tdi. Mana. Tayyor, ya'ni bitta kadrda. Fullmas 1:2 qo'yamiz. O'qishda sal qotibdi uni. Sabab ikkita maska ishlatdik va uchalasi ham Full HD videodagi katta formatdagi video bo'lgani uchun birdaniga play bosganda qotadi. Xo'sh, mana buni qanaqa qilib yo'qotardim kadrdan. Shunchaki crop effektidan foydalandim. Adjustment layer. Okay, bundan oldingi videolarda ham ko'rsatdim. Kinoshnik kadr qanaqa qilishni, mana shunaqa paytda kinoshnik kadr yordamga keladi. Effects ga o'tamiz, crop deb qo'yib beramiz. Cropdan top 12% bottom 12% qilamiz va videolarimiz barchasini birlashtirish uchun nest bitta video qilib beramiz mana bizga va bu yerdan biz positionini o'zgartirib qo'yamiz. Mana shunda umuman kadrimiz ham kinoshnik kadr bo'ldi, ham biz qilgan xatoimiz bekilib ketdi. Exe effekt xuddi shu tarzda amalga oshiriladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Charchamanglar, sog' bo'linglar.